Sizga tavsiya etamiz. Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent va chegaralarga kirib chiqish xizmatidan foydalanishingiz mumkin. Xizmatlar sifatli va a'lo darajada. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz tomoshabinlari va ushbu videoni ko'rib turgan aziz muxlislar, siz bilan Jamshid Naimov 24 soat TV kanali. Azizlar, bugun men sizlar bilan ajoyib bir mavzulardan biri, ya'ni internet tarmog'ida million prosmotr yig'ayotgan mana bu SIM karta haqida bo'ladi. Azizlar, albatta kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirib, mana bu knopkani bosib qo'ying agar siz shuni ilojini topa bilsangiz. Azizlar, unda boshladik. Hozir bugungi kunda ko'p internet tarmog'i tarqalyapti. Mana bu SIM kartani bitta oyoqchasini flomaster bilan kraska qilib telefoningizga qo'ysangiz, internetni yoqib olib bepul tekin ishlatar ekansiz. Bu haqiqatmi? Va bu qanchalik haqiqat? Buni qanchalik haqiqatligini men o'zim 3 yildan ziyod optim bor, ya'ni stajim bor telefon tuzatish bo'yicha va shu qatorda men EHM texnologiyalar, ya'ni kompyuter bo'yicha o'qiganman va bu narsalarni yaxshi tushunaman. Meni tushunishimcha va meni bilishimcha, chunki men telefon tuzatganman, buni mana bu ko'rib turgan 6 ta oyoqchangizga 6 ta telefonni oyoqchasi tegib turadi kontaktlari. Xo'p, buni bittasini kraska qildik ham deylik. Siz o'z telefoningizda, bitta telefoningizda, oddiy telefoningizda, bitta oyoqchasi sinsin SIM karta o'qiydigan. Telefoningizda SIM karta o'qishni davom etadimi? Yo'q, hech qachon. Demak, buni kraska qilganingiz bilan, flomaster bilan, flomasterda unaqa himoya qatlami yo'q. Flomaster ming uni kraska qilgani bilan, ana bu SIM kartani o'qiydigan temirchalar buni o'qishda davom etaveradi. Flomasterni hech qanaqa buni xohlasangiz to'liq kraska qilib tashlang. Mana bu yoqni flomaster bilan, aynan flomaster bilan ranglang. Va telefoningizga qo'ying, u xuddi shu tariqa o'qishda davom etadi. Lekin buni bittasini kraska qilib qo'yib telefonga qo'ysangiz, bu ahmoqlik, azizlar. Men o'z kanalimdagi obunachilarim aldanishiga yo'l qo'ya olmayman. Shuning uchun men bugun tongdan turib mana bu bitta SIM karta topib va albatta shu narsani sizlarga yetkazish uchun harakat qilyapman. Azizlar, buni foydasi yo'q. Urinib ham vaqtingizni ham yo'qotib o'tirmang. Chunki bu bo'lmagan narsa. Yana bitta videoda aytibdiki, mana bu bitta oyoqchani olib tashlasalaringiz undan ham zo'r bo'ladi. Azizlar, ehtiyot bo'ling, SIM kartangiz bu o'zingizni. Bu siz o'zingizning SIM kartangiz. Bu siz o'z SIM kartangizni o'zingiz ehtiyot qilmasangiz, boshqa biroq ehtiyot qilmaydi. Bunaqa eksperimentlar uchun bunaqa SIM kartalarni qurbon qilmang, chunki u yerda raqamlaringiz bor kamida. Va bu raqamingizni ko'pchilik biladi. Azizlar, buni bitta oyog'ini olib tashlasalaringiz, SIM karta umumiy bu. Bu tashqi ko'rinishidan hozir ajratib qo'yilganga o'xshasa ham, lekin ammo ichidan mikroskemalar bir-biriga moyillik bilan ishlaydi. Azizlar, hech qachon ranglab, mikroskemasini qo'parib, foydalanib ko'rishga harakat qilmang. Sababi bu befoyda. Men sizga aytaman, azizlar. Shu videoni ko'rish uchun shu xalqimiz, o'zimizni, bizning obunachilarimiz va boshqa kanaldagi obunachilar ko'rish uchun albatta klass bo'lsangda WhatsApp, Telegramdan mana shu videoni tarqatib yuboring, azizlar.